O'qituvchilik kasbini tanlashimdan maqsad yoshlikda IT fan bo'yicha bir o'qituvchimiz bo'lardi. Shunga havasim juda ham ketgan va bo'lajak aynan IT bo'yicha mutaxassis bo'laman hamda yoshlarga shu fandan dars beraman deb orzu qilganmiz. Mana shu orzuyimizga erishdik, Xudoga shukr, hozirgi kunda. Mani bobomlar ham o'qituvchi sifatida ishlab kelganlar. Ularga o'xshab o'qituvchi bo'lishni kichkinaligimdan orzu qilganman. Hozirda shu orzuyimga yetib, pedagog sifatida faoliyat yuritmoqdaman. Ustozlarim sabab bo'lgan, juda ham ko'plab ustozlarim ziyolilar. Oilamizda eng birinchilardan bo'lib, oliy ma'lumotlilardan biri bo'ldim. Onam o'qituvchi bo'lganliklari sababli bizda oilada shunaqa muhit bo'lgan. Bolalarga bilim ulashish bu albatta juda ham katta xayrli hamda savobli ish ham sanaladi. Shu uchun ham men o'qituvchilik kasbiga yoshlikdan beri qiziqaman va ushbu kasbni tanlashimda ham onam sababchi bo'lganlar.